Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ha, Sho'raba, nechisiz? Yomon emas. Sog'liqlar yaxshimi? Ishlar yaxshimi? Shukur xudo. Qafas qilibsizlar. Necha bo'lma. Xabar berdilarmi? Viloyatdan mutaxassislar kelayotir ekan. Kelaversin. Yo'q, sizga xabar berdilarmi? Xabar bergani bermaydi. Men sizni ochib berishim kerakmi? Yo, men sizdan to'g'ri so'rab turibman. Ochib Mana biza to'g'ri gaplab turibman. Chunki bizga xabar berdilar, biz shuning uchun keldik bu yerga. Kelgan bo'lsangiz Men kutib bu yerga turing. ishim qisqandan kelganim yo'q. Yo, men xohlasam ishonda kutaman, xohlasam ko'chada kutaman. U meni ishim bu. Siz ishingiz u, siz ishingiz u. Mendan ne so'rab turibsiz siz? Sizdan men so'rab turganim, Ha. sizni xabaringiz bormi deb so'rab turibman. Telefon etdi hozir birov. Ne masala ekanligini bilmadim. Ha, aytdilarmi, viloyatdanmiz dedim. Mahallalar uyushmasi boshqarmasidan dedim. Nereden ne yani ne kızlık var? Ne kızlık var? Kimedir kızlık mı? So'ramadingizmi niyadan sen? Shu Kimsan so'rashim deb. kerakmi? Ishimga turgan odamman men. Nima uchun so'rashim kerak? Yaxshi, sizni ishingizni etishingiz, etmasligingiz u o'zingizni masalangiz. Yo, Men ne sizdan- olacaksın? Men sizdan so'raganim. Sizlarga shu odamlarni kutib turgan bo'lsa kutib turavering. Ya men ichalam kirib kutaman. Xullas, Muomalaga bu yerda qarang. 20.